Demek biz Zolubek Halk Talim Bölüm bilen hemkarlıkta olimpiyada o'tkazmoqdamiz. Hayajon bilan ta'sirlanib kutyapti bular. Shu paytdan o'qitib borsa, bular kelajakda yetuli inson bo'lib chiqishadi. Yakuniy natijalarga qaraganda 4200 dan oshiq odam ro'yxatdan o'tdi. Ana shu olimpiada to'g'risida taassurotlaringiz qanaqa, fikringiz? Bunaqa olimpiadalarni iloji boricha ko'proq o'tkazish kerak. Bugun yakshanba bo'lishidan qaramasdan, hattoki ota-onalar kelishdi bu yerda. Tayyorgarliklar qildi, karajadvalni boshqatdan yodlab misollar ishladi, masalalar ishladi, ingliz tili bo'yicha tayyorlandi. Uzoq payt o'yladim-da. Keyin topdim. Tavakkal qildingizmi? Ha. Azgincha tavakkalam baba qilish kerak-da. Bilib bilan birga o'zim ham o'rganib boryapman. Zo'r bilyapman ingliz tilini. Rahmat sizga. Thank you very much. Ketdi. See you. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bugun 19 fevral yakshanba kuni Registon o'quv markazining bir necha filiallarida mudir olimpiadasi bo'lib o'tmoqda. Bu olimpiada kimlar o'rtasida va qaysi fanlar bo'yicha bo'lib o'tmoqda va g'oliblar uchun qanday sovg'alar qo'yilgan? Mana shu savollarga sizlar bilan javob topamiz. Mana hozir biz Registon o'quv markazining Uchtepa filialiga yetib keldik. Bu yerdagi olimpiada jarayonlari qanday bo'lib o'tmoqda? Buni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Ko'rib turganingizdek, imtihon jarayonlari qizg'in davom etmoqda. Imtihon kirib ketgan o'quvchilarning ota-onalari o'z farzandlarining natijalarini intizorlik bilan kutmoqda. Hozir biz ota-onalarning fikrini o'rganib chiqishga harakat qilamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz o'quv markazimizga. Xush vaqt bo'linglar. Xo'p, mana shu olimpiada qanday tashkillashtirilgan? O'z fikrlaringizni ozgina aytib o'tsangiz. Mana bu farzandlarimiz uchun olimpiada juda yaxshi tashkil qilingan ekan. Hozir kelib ro'yxatdan o'tib olaylik. Bolalarimiz hammasi o'z bilimlarini nasib bo'lsa, mana shu o'quv markazida sinab o'tishadi va ularni birinchi sinovlari bo'lgani uchun o'zlarini his-hayajon bilan ta'sirlanib kutyapti bular. Nasib bo'lsa, o'rin olmasak ham yaxshi natijalarga erishamiz degan umiddamiz. Shu olimpiadaga qatnashayotgan barcha o'quvchilarni bu juda ham yaxshi tashkil qilingan, chunki yosh bolalar juda ham qiziqadi fanga. Ular bilimlarini sinab, nasib bo'lsa o'z natijalariga erishib, sovrinlarni olib ketishadi. Xudo xohlasa. Juda ham yaxshi. Demak, bu sizning qizingiz, to'g'rimi? Xo'p, ismingiz nima? Rana. Rana, imtihonga hali kirmadingiz-a? Xo'p, hayajonlanmayapsizmi? Hayajon bor. Hayajon bor. Nima deb o'ylaysiz? Birinchi o'rinda ola olasizmi? Ola olaman. Ha? Unda yaxshi, omad imtihoni xudo xohlasa birinchi o'rinda olishingizni tilab qolamiz. Rahmat. Bo'ldi. Men boshqa sizda bilmayman, birat nima olasizmi? Yoshlar katta bo'lishiga qaramasdan o'z nevarasini mana shu imtihonga olib kelib va imtihon boshlanishini kutib o'tirgan akamizdan hozir intervyu olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisizlar? Rahmat. Charchamasdan. Mana bugun men o'quv markazida yoshlarni imtihon nimasi bo'yotgan ekan. Hali o'quv salohiyatini oshirishayotgan ekan. Shu qatori biz ham navramiz olib keldi mana. O'shanga bularni kelajagi hali buyuk, bular katta ish qilish kerak. Shu paytdan o'qitib borsa, bular kelajakda yetuli inson bo'lib chiqishadi. Shuning uchun shunaqa tadbir o'tkazayotganiga rahmat. Bunaqa tadbirlarni ko'proq o'tkazish kerak deb o'ylayman. Sizlarga ham rahmat. Shunaqa ko'rsatuvlarni ko'p-ko'p qilsanglar, bolalarga hammasiga o'rnak bo'ladi. Baraka topinglar, rahmat. Rahmat sizga ham kattakon. Mana shunda yoshingiz katta bo'lishiga qaramasdan o'z nomeringizni mana shu olimpiadaga olib kelib, kutib, ta'limiga e'tibor qaratayotganingiz uchun sizga ham rahmat kattakon. Rahmat. Salomat bo'linglar. Sog' bo'ling, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammangizga rahmat. Mana shunaqa narsalarni uyushtirib, bolalarni qiziqtirib, tilga, matematikaga qiziqtirayotganingiz uchun hammangizga rahmat. Bu O'zbekistonimni kelajaklari hammasi o'z mevalarini bersin ilohim. Hammasi olim olimalar bo'lishsin. Aytganingiz kelsin. Nevaralaringiz olib keldingizmi shunda? Ha, nevaralarim olib keldim. Matematikadan, anaqadan, ingliz tilidan yaxshi bilishadi. O'zim ham yaxshi bilaman. Bilib bilan birga o'zim ham o'rganib boryapman. Zo'r bilyapman ingliz tilini. Rahmat sizga. Thank you very much. Ketdi. See you. Mana hozir direktorimizni ko'rib qoldik. Islom akaning Uchtepa filial direktori. Hozir band bo'lsa ham intervyu olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Salomat yashmisiz, charchamasizmi? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingizlar yaxshimisizlar? Sizni topib olish ham qiyin bo'lyapti. Ha, yo'q, mana ko'rib turibsizlarki bir loyihaga start berganmiz, Mudir Olimpiadasiga. Shuni bir tashkillashtirishni nimasida yuribmiz harakatida, Xudo xolasa. Sizga bir necha savollarimiz bor. Mana shu Mudir Olimpiadasi kimlar uchun va qaysi fanlardan bo'lib o'tmoqda? Yaxshi. Qarang, bu Mudir Olimpiadasiga biz 15-yanvar sanasida start bergan edik. Bu Olimpiada Uchtepa tumanida joylashgan. Demek barcha umumta'lim maktablari o'quvchilari ishtirok etishi mumkin. Ya'ni 3-sinfdan 10-sinfgacha bo'lgan o'quvchilar barchasi ishtirok etishlari mumkin shu olimpiadada. Shunday tartib. Yaxshi, g'oliblar uchun qanaqa savollar qo'yilgan? Yaxshi, g'oliblar bizda ikki xil tartibda aniqlanadi. Ya'ni bizda oliy o'rinlar va sinflar kesimida alohida o'rinlar aniqlanadi. Ya'ni oliy o'rinlarimizga 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlarimiz bor. 1-chi oliy darajali, 1-chi darajali oliy o'rinimizga televizor, 2-chi oliy darajali o'rinimizga esa telefon, 3-chi oliy darajali o'rinimizga esa planshetlar taqdim qilish reja qilganmiz. Shu bilan bir qatorda yana shu qo'shimcha ravishda bizda sinflar kesimida, keling aytaylik, 4-sinflar o'rtasida 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlar aniqlanadi. Ularga maxsus voucherlar va esdalik sovg'alar taqdim qilinadi. U voucherlarni faqatgina Registon o'quv markazini istalgan filiallarida tahsil olish uchun, demak, o'sha chegirmali ravishda o'qish uchun imkoniyat sifatida qabul qilishlari mumkin. Xo'p, yana bitta savolimiz, mana shu Uchtepa filialining o'ziga nechta o'quvchi ro'yxatdan o'tdi olimpiada uchun? Aha, yaxshi. Demak, Uchtepa filialimizda bu olimpiada start berilganidan boshlab qariyb 15 fevralga qadar davom etdi ro'yxatga olishlar. Demak, ro'yxatga olish jarayoni davomida 15 fevral sanasida yakunladik. Yakunlangandan so'ng biz aniqlanishimiz bo'yicha umumiy yakuniy natijalarga qaraganda 4200 dan oshiq odam ro'yxatdan o'tdi va ishtirok etuvchilar aniq bo'lganlar 4200 dan oshiq nimalar Uchtepa tumanidan ro'yxatdan o'tganlar. Xo'p, yana ko'pchilik savol beradi. Mana shu imtihon javoblari qachon chiqadi? Ehtimoli. Demak, imtihon natijalarini biz o'zi rejamiz bo'yicha 3-4 kun, nari borsa 5 kun ichida chiqarish reja qilgandik. Lekin olimpiada ishtirokchilari ko'pchilik tashkil qilganligi uchun biz endi bir hafta, nari borsa 10 kun ichida demoqchimiz. Nega? Chunki biz olimpiadani 19-fevral sanasida bo'lishini, demak, bo'lib o'tishini e'lon qilgandik. Lekin ishtirokchilar, ya'ni olimpiada qatnashchilari ko'pchilik tashkil qilganligi uchun biz ikki bosqichda amalga oshiryapmiz. Ya'ni 19-fevral sanasi va 26-chi keyingi yakshanba 26 fevral sanasida bo'lib o'tadi. U 26 fevral sanasida 6, 7 va 8 sinf o'quvchilari ishtirok etadi. Ularni ham demak test natijalarini olib, umumiy hisobda bir hafta yoki 10 kun ichida umumiy natijalarni e'lon qilamiz va taqdimot marosimiga taklif qilamiz o'zingiz. Rahmat kattajon, ishlaringizga omad. Rahmat sizlarga ham, baraka topinglar, media jamoasiga omad. Sog' bo'linglar. Rahmat. Biz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz o'quv markazimizga. Xush vaqt bo'linglar. Mana shu olimpiada to'g'risida taassurotlaringiz qanaqa, fikringiz? Farzandingiz mana shu olimpiada bo'lishini eshitib qanaqa taassurot bildirdi? Qanaqa fikrlar bo'ldi? Taassurotim juda katta. Ikkita bolajonim bilan keldim. Avvalambor shu Registon o'quv markazida shu olimpiadani tashkillashtirgan barcha xodimlarga kattakon rahmatimni aytib qolaman. Sinfdoshlari bilan keldik, shu bahona ota-onalar diydorlashdik. Xuddi o'zimiz imtihon topshirib chiqqandek xursandmiz. Barcha xodimlar muomlasi, yaratilgan sharoitlardan juda xursandmiz. Tavakkal qilib keluvdik. Lekin qizlarimiz yaxshi o'qirdi, bilimiga ishonib kelishdi. Tuzilgan savollari hammasidan mamnun chiqdi, o'zi ham xursand. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin ilohim. Juda ham xursandmiz. Qaysi maktabdan keldingiz? 116 maktabdan keldi. 4-Y sinfidan. Ustozimiz Firuza opa shunaqa tashab olmadinglar, sinab ko'ringlar deb bizga anaqasini tashab berdilar-da. Keyin ro'yxatdan o'tdik. Keyin keluvdik. Yo, kelganimizga afsuslanmadik, naborot xursand bo'ldik. Juda ham xursandman lekin. Barchaga omad tilaymiz, boshqa bolajonlarga ham. Mana hozir kuzatib o'tiribman, hamma ota-onalar xursand. Rahmat hammalarga. Rahmat sizga ham. O'z farzandingizni bilmaga befarq bo'lmasdan kelib, olimpiada qatnashganib, o'zingiz yonida turganingiz uchun dalda bo'lib, sizga ham rahmat kattakon. Ilohim bu bolajonlarimizga debochasi bo'lsin hayoti davomida. Biror bir shu imtihon orqali biror bir o'ziga yangi bilimlarni o'zlashtirgan bo'lsa, men juda ham xursand bo'laman bundan. Yengillik olgan bo'lsa, bilmagan savollarga javob topgan bo'lsa, mana yangi o'rtoqlar shu bahona tanishib olishdi. Rahmat, kattakon, charchamanglar. Rahmat sizga ham. Xo'p, sog' bo'linglar, rahmat. Hozir biz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Registon o'quv markazidamiz. Bu yerdagi olimpiada qanday o'tmoqda? Sizlar bilan tanishib chiqamiz. Qani ketdik.
Assalomu alaykum. Asadullaga charchamasizmi? Rahmat, xudoga shukr. Izzatingiz yaxshi keldingiz. O'z haqingizni ozgina tanishtirib o'tsangiz obunachilarimizga. Xo'p, men Mirzo'lbek filiali rahbari bo'laman, Asadullo Ozodov. Demak, har yilgi an'anamizga mos ravishda, demak, maktab o'quvchilari o'rtasida, demak, Mirzo'lbek xalq ta'lim bo'lim bilan hamkorlikda olimpiada o'tkazmoqdamiz va olimpiadada maktablarni 3 sınıfıdan 10 sınıfıgacha bo'lgan o'quvchilar qatnashmoqda. Umumiy hisobda 2000'dan ortiq o'quvchi ro'yxatdan o'tgan va hozirda ayni damda 2 smenasini o'tkazish, demak, jarayonda turibmiz. 3 sınıflar tugatib bo'ldi va 4 sınıflar davom etyapti. Ko'rib turganingizdek, atmosfera ancha-muncha qaynoq. Yaxshi. Xo'p, g'oliblar uchun qanaqa savollar qo'yilgan? Xo'p, g'oliblarimiz uchun endi bevosita Mirzo'lbek tumani xalq ta'lim bo'limi bilan o'tkazilayotgani sababli aynan Mirzo'lbek tumanida o'tgan o'quvchilar uchun sinfidan qat'iy nazar yuqori 3 ballni to'plagan o'quvchilarga, demak, 1-o'ringa televizor, 2-o'rinni olgan o'quvchiga mobil telefon va 3-o'rinni olgan o'quvchiga planshetlar, demak, taqdim qilinadi. Rahmat, katta aka, charchamang. Rahmat, salomat bo'ling. Mana hozir biz Registon o'quv markazining Cho'pon ota filialidamiz. Bu yerda ham mudir olimpiadasi bo'lib o'tmoqda. Hozir ichkariga kirib, jarayondan lavhalar ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mayli, do'stlar. Registon o'quv markazi Cho'pon ota filialining rahbariman. Bizda xolisi bu yerda mana 3 maktablari o'rtasida mudir olimpiadasi bo'lib o'tmoqda. Bu xolisi mana yaqin soniyalar ichida 3 bosqichga, ya'ni 3 smenaga start beramiz. Mana ko'rib turganingizdek, ancha o'quvchilarning kayfiyati zo'r, xavfsizlik ta'minlangan holatda bo'lib o'tyapti. Bizda xolisi undan ko'zlangan maqsad o'sha tumanimizdagi o'quvchilarni bilim va jalb qilish va ularni savodxonligini oshirish. Xo'p, qaysi maktablar ro'yxatdan o'tgan va nechta o'quvchi ro'yxatdan o'tdi? Ya'ni qaysi maktablar qarshi o'quv markaziga Cho'pon ota filiali biriktirildi va nechta o'quvchi ro'yxatdan o'tdi imtihon uchun? Xudo xolasa bizani bu Cho'pon ota filialimizga 3 maktab biriktirilgan, 3 tumandagi. Demak, 62-chi, 228-chi, 38-chi maktablar. Bu yerda xudo xolasa 200 ortiq o'quvchilar o'sha imtihonga qatnashyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz o'quv markazimizga. Rahmat. Xush vaqt bo'linglar. Nechta farzandingiz olib keldingiz olimpiada uchun? 2 farzandimni olib keldim. Juda o'qimishli, qattiq tayyorlanishga. Endi menimcha o'tishadi deb o'ylayman, xudo xolasa olimpiadada. Juda qattiq tayyorlanishdi. Shu olimpiada to'g'risida taassurotlaringiz qanaqa, fikrlaringiz? Bunaqa olimpiadalarni iloji boricha ko'proq o'tkazish kerak. Bolalarga mana hozir ko'p bolalar telefon o'ynaydi, bu qiladi. Kitob kerakda bolalarga. Kitob bilan o'ssa bolalar juda ham kelajakda ham juda ham menimcha yomon bola bo'lmaydi deb o'ylamayman. Chunki kitob hech qachon yomonlikka yetaklamaydi, faqat yaxshilikka yetaklaydi kitob. O'shaning uchun men o'ylayman, faqat bolalarga qo'lga kitob berish kerak. Boshqa ana qilishgan kitob bilan ulg'aytirsa, kitob bilan yashasa, kitob o'qisa, ertaga katta-katta odamlar bo'lib, yaxshi joylarda ishlashi ham mumkin deb o'ylayman. Rahmat fikrlaringiz uchun. Farzandlaringiz kelajakda yaxshi inson bo'lib yetishini tilakdoshmiz. Sog' bo'linglar, omon bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Hozir biz Registon o'quv markazining 3 akademiyasiga yetib keldik. Bu yerda ham mudir olimpiadasi bo'lib o'tmoqda. Hozir ichkariga kirib, jarayondan lavhalar ko'ramiz. Hozir biz 3 akademiyasiga tashrif buyurgan ota-onalarning fikrlari bilan o'rtoqlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz o'quv markazimizga. Vaqt bo'ling. Qayerdan keldingiz? O'z haqingizni ozgina tanishtirib o'tsangiz. Men Shaliyeva Sayora. 3 tumanida turamiz, Urizorda. O'g'lim ham shu maktab, shu Urizordagi 297-chi maktab 4-chi sinfda o'qiydi. Ismi Sirojiddin Zulfulxon. Xo'p, o'g'lingiz mana shu mudir olimpiadasini bo'lishini eshitib, qanaqa fikr, taassurotlar uyg'ondi sizda? Juda ham xursand bo'ldi. Avvalambor shu qatnashayotgani, qatnashish kerak bo'lganidan xursand bo'ldi. Taklif qilishganidan xursand bo'ldi. Keyin tayyorgarliklar qildi. O'zining xohishi bilan oyijon men ham qatnashaman. Shunaqa olimpiada bo'lar ekan dedi. Taklifnoma olib keldi. Shunga qarab
keyin tayyorgarliklar qildi. Qaraja duvalda boshqatdan yodlab, misollar ishladi, masalalar ishladi, ingliz tili bo'yicha tayyorlandi. Harakat qilib, endi keldik, xudo xolisa kirib ketishgan. Inshaalloh topshirib chiqishadi. Inshaalloh omad tilaymiz, keyin o'qishlariga ham omad. Rahmat aytganingiz kelsa rahmat. Rahmat sizga ham. Hozir biz uchta filial rahbari Ahror akani ko'rib qoldik. Hozir olimpiada to'g'risida fikrlarini bilib o'tamiz Ahror akani. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Ahror aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz, charchamasiz? Yaxshiman, charchamayapsizlarmi? Xush kelibsizlar. Rahmat. Imtihon qanday o'tmoqda olimpiada? Xo'p, mudir olimpiadamiz xudo xolisa yaxshi zo'r atmosferada o'tyapti, ko'rib turibsiz ham. Demak, mudir olimpiadasiga o'zi ro'yxatdan o'tganlar soni juda ham ko'payib ketganligi sababli ikki qismga bo'ldik. Birinchi qism mana shu 19 fevral kuni bo'lyapti. 3-chi, 4-chi, 10-chi sinflar o'rtasida. Keyingi hafta 26 fevral kuni yuqori sinflar qatnashadi. 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi sinf o'quvchilari. Umumiy miqdorda nechta o'quvchi ro'yxatdan o'tdi? Umumiy miqdorda aynan 3-tepa tumani kesimida 4,5 ming nafardan ko'p o'quvchi ro'yxatdan o'tgan. Shu sababli biz bir kunda o'tkazolmadik, ikki qismga bo'lishga majbur bo'ldik. Bugunni o'zida 3-tepa akademiya filialiga 1000 nafarga yaqin o'quvchi keldi. Endi keyingi safar yana qolgan o'quvchilar kelishadi. G'oliblar uchun qanaqa sovrinlar bor? G'oliblar uchun, demak, umumiy miqdorda 3 sinfdan 10 sinfgacha bo'lgan o'quvchilar o'rtasida eng oliy o'rin 3 ta o'rin bor. 1-chi oliy o'ringa televizor, 2-chi o'ringa telefon, 3-chi o'ringa planshet va undan tashqari har bir sinf kesimida umumiy 200 nafar o'quvchini taqdirlaymiz. Ular uchun har xil sovg'alarimiz va voucherlarimiz bor Registon o'quv markazida o'qish uchun. Juda ham yaxshi, rahmat kattakon. Charchamanglar. Hali sog' bo'linglar, charchamanglar. Mudir olimpiadasida qatnashayotgan hamma o'quvchiga omad tilaymiz. Uchtepa akademiyasida, demak, osh ham tayyorlanmoqda. Hozir osh tayyorlanish jarayonlarini ko'rib o'tamiz. Uje oshimiz ham pishib qolibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Rahmat, o'zingiz ham charchamaysizmi? Xudoga shukr, zo'r, inshaalloh. Bu qaysi turdagi osh? Andijonchami, Samarqandchami? Bu o'zimiz vodiydan bo'lsak ham hamma bilan aralashib yurganimiz uchun aralash osh. Yarmi Samarqandcha, yarmi vodiycha, yarmi Toshkentcha. Juda ham zo'r, endi mazasini tatib ko'rsak bir baho beramiz xudo xohlasa. Xudo xohlasa inshaalloh. Hozir tayyor bo'ladi. Suzamiz asta. Charchamanglar. Rahmat kattakon. Xo'p. Mana hozir biz Registon o'quv markazining Olmazor filialidamiz. Bu yerda ham olimpiada bo'lib o'tmoqda. Hozir sizlar bilan birgalikda imtihondan jarayonlarni ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ancha mudir olimpiadasini bo'lishini eshitib, o'z farzandingizda va o'zida qanaqa fikr va mulohazalar bo'ldi? Fikr va mulohazalar faqat ijobiy tarafga bunaqa olayotganmani tez-tez bo'lib tursa, maktabni o'zida ham bo'lib tursa, o'quvchilar bir-birini baribir sinab biladi, bilim darajalarini biladi, yanayam shijoat oshadi. Ozgina rag'batlantirishlar bo'lsin, misol uchun ham xursand bo'ladi, baribir bunday hali yosh. Rag'batlantirish arzimagan bir narsa bilan xursand bo'lib ketadi bolalar. Men rosa xursandman. Bo'laman, lekin xudo xolisa yaxshi niyat bilan keldik xudo xolisa. Avval boshi bilim darajasini sinash. Shu, faqat shunaqa olimpiadada tez-tez ko'p bo'lib tursin. Farzandingiz bilan shu olimpiadada bo'lishini eshitib, tayyorgarlik ko'rdimi? Tayyorgarlik ko'rdi, o'zi ingliz tilidagi qo'shimcha o'qishlarga qatnashadi. Tayyorgarchilik ko'rdi, albatta, chunki ko'pchilik keladigan joy. Lekin hayajon ham bosdi. Olmazor filialimizdagi menejerlarni olimpiada to'g'risidagi fikrlarini bilib o'tamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keyin yaxshimisiz? Rahmat, charchamaysizmi? Yo, rahmat, xudoga shukr, sizlarchi. Rahmat. Olimpiada qanday o'tmoqda? Taassurotlaringiz qanaqa olimpiadadan? Xo'p, o'zi men Olmazor filialida servis menejer bo'lib ishlayman. O'zi bizda olimpiada ikki bosqichda, ya'ni ham Olmazor filialimizda, ham 243 maktabda bo'lib o'tdi. 3-chi, 4-chi va 5-chi sinflar uchun asosan biz nazoratga ketgan edik. U yerdagi atmosfera ham juda o'zgacha holatda o'tdi. Ham atmosferadagi Olmazor filialimizdagi ham juda tartibli holatda, tinch holatda o'tdi. O'quvchilarda ham xursandman. Bugun yakshanba bo'lishidan qaramasdan, hattoki ota-onalar kelishdi bu yerda. O'z zamonimcha ko'rdingiz, guvoh bo'ldingiz, ota-onalardan videolar ham oldingiz. Ota-onalar hattoki yakshanba kuni ayamasdan kelganlarga ham rahmat aytamiz. Mana siz ham yakshanba bo'lishiga qaramasdan ishga chiqdingiz. Mana shunga nima sabab bo'ldi?
Bu yerdagi Registon o'quv markazidagi atmosfera, bu yerdagi muhit, bu yerdagi jamoa yoqaligi sababli hattoki yakshanba kunlarida ham kelib iloji boricha o'quvchilarga o'zimiz qo'limizdan kelgancha yordam berishimiz, speaking club, movie club, har xil tadbirlar, har yakshanbada iloji boricha tadbirlar o'tkazib, o'quvchilarga har xil bilimlarni berish, bizning qo'limizdan kelgancha ularga yordam berishga harakat qilamiz biz ham. Rahmat kattakon, charchamanglar. Rahmat kattakon sizga ham. Olmazor filiali rahbari Alisher akani olimpiada to'g'risidagi fikr mulohazalari va bir necha qiziqtirgan savollarga javob topamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Hormanglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qachonsizlar? Yaxshi, rahmat. Charchamayapsizlar? Zo'r. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr, zo'r. Olimpiada qanday o'tmoqda? Qaysi ko'taninki ruh kayfiyat qanaqa bo'lyapti? Olimpiadada kayfiyatlar yaxshi. Ertalab 8 da boshlagandik, hali ham davom etyapti. Mana soat 5 bo'lishiga qaramasdan, endi oxirgi smenamiz qoldi. Xudo xolasa 6:00 da 10-sinf sinflar boshlanadi. Shu bilan 8 da yakun bo'ladi nasib bo'lsa. Kechikmay. Adashmasam, sizlarda 2 bo'limda bo'ldi, ya'ni bitta maktabda, mana shu o'quv markazida. Da, albatta. Bizlarda bu yerda sig'im joy nisbatan sig'im bo'lmagani uchun 243 maktabda ham bo'lib o'tdi. Beruniy metroning oldida u yerda abitgacha 3-chi, 4-chi, 5-chi sinflar qabul qildik. Bu yoqda esa 6 sinfdan to 10 sinfgacha bo'lgan o'quvchilarni bu filialimizda bo'lyapti. Hozircha kayfiyatlar yaxshi, ajoyib, hammasi joy-joyida. Hamma xursand, ota-onalar ham xursand. Bizlarda bu yerda alohida Olmazor tuman xalq ta'lim bo'lim mudiri ham kelib, o'zi shaxsan qatnashib, yordam qilib o'qituvchilarimizga, nazoratchilarga motivatsiya berib, ota-onalarga motivatsiya berib, hamma bilan ishlab, o'zi ham shaxsan qatnashib, juda ham ajoyib. Hamma xursand, o'qituvchilarimiz ham, ota-onalar ham, o'quvchilar ham barcha-barchasi yaxshi. Xursand. Xo'p, mana shu olimpiadadagi savollar qaysi darsliklardan tuzilgan, qanday tuzilib chiqilgan? Olimpiadadagi savollar masalan, 3-sinf o'quvchilari uchun 3-sinf darsliklaridan olingan, 4-sinf o'quvchilariga 4-sinf darsliklaridan, imkon qadar maktab darsliklaridan o'tilayotgan mavzulardan chetlashmaganmiz. Nima uchun? Bolalarimiz haqiqiy bilim sinash maqsadida maktab darsi bo'yicha yondashganmiz. 9-sinflarda ham o'sha 3-sinfdan boshlab 9-gacha bo'lgan davrda aralashtirib olganmiz testlarini. Ya'ni murakkablik darajasi har bir sinfnikiga o'ziga mos darajalar. Murakkablik darajalari ham o'zlariga mos. Yana bitta savolimiz bor. Agar ballar teng bo'lib qolsa nima bo'ladi? Ballarimiz teng bo'ladigan bo'lsa, yaqinda intervyuda ham javob bergandik, yana javob berib o'tkazamiz. Ballar teng bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi bosqichga taklif qilamiz o'quvchilarni. Ikkinchi bosqichimiz ham bor. Ikkinchi bosqichimizda ham shu teng o'rin olgan o'quvchilarni chaqirib, ular bilan alohida bizlar yana sinov o'tkazamiz. Kuch sinash bo'ladi. G'oliblik kimgadir nasib qiladi, aniq. Rahmat kattakon, charchamanglar. Rahmat, charchamanglar, sabr qilinglar, rahmat sizlarga. Rahmat. Mana hozir Olmazor filialimizda 9 sinf o'quvchilari olimpiada imtihonini yakunlab chiqishmoqda. Hozir imtihon qiyin bo'ldimi, osonmi, mana shu savollarga javob topib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qaysi maktabdan keldinglar? Ismingizlar nima? Ismim Oysha, 261 maktabdan keldim. Imtihon topshirgani Registon o'quv markaziga. Imtihon qanaqa bo'ldi? Qiyinmi, osonmi savollar? Qiyin bo'ldi, to'g'risini aytsam, juda ham chalg'itadigan savollar qilishibdi. Ayniqsa matematika darasi qiynaldi bizni sinfdoshlarim bilan. Mana shu qiynalgan savollarga qanday yechim topa oldingiz? Uzoq payt o'yladim-da. Keyin topdim. Tavakkal qildingizmi? Ozgincha tavakkal ham baba qilish kerak-da. Albatta. Mayli, rahmat, o'qishlaringizga omad. Ha, rahmat sizlarga ham. Sizda qanaqa bo'ldi? Matematikasi ozgina qiynaldim, chunki kasal bo'lib orada kamaganman darsligi. O'sha o'tmagan mavzularim tushib qolgan. Keyin tavakkal qildim. Demak, siz ham tavakkal qilgansiz? Qiynalgan mavzularga tavakkal qildim. Lekin qolganlari oson. Ingliz tili qanaqa bo'ldi? Ingliz tili 2-3 savollarda chalg'idim ozgina. Ну, u osonroq. Matematikaga qaraganda ingliz tili osonroq. Rahmat, katta o'qishlaringizga omad. Rahmat, katta.